Narsa qilsak, bir hojiga shunaqa. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. ای سرود و فازم، شاهی شیر و بازم. ای سرود و فازم، شاهی شیر و بازم، شاهی شیر و بازم، تن تنم وطن. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz vatandorlar, daxil xorij, aziz polvoray aziz. Xo'jaduku Bo'ston safasiniga ta'qib qilakan daxil xorij aziz binandalar. Qaror ko'rasizlar, bizlar viloyati Javzon Ulsori Xo'jaduku bozoriga qaror topdik, do'stlar. Bizlar ma'rifat qilsak bir xabboziy va nonboy Ulsori Xo'jadukuga, do'stlar. Qancha vaqtdan beri xizmati bor, bo'lgan necha kishi ishlaydi, necha nafar korgar bor bu yerda, do'stlar. Shuning uchun boramiz yog'dan to oxir barnoma bizlar bilan bo'ling, do'stlar. Bu xabboziy kimdan ma'rifi bo'lasizlar, do'stlar, hatman faromush qilmay oxir. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. ای سرود و فازم، شاهی شیر و بازم. ای سرود و فازم، شاهی شیر و بازم، شاهی شیر و بازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. لانه شیرانی، میهن شیرینم، سیم و زر هر کو دشت سرزمینم، منزل آبا و خانه دیرینم، منزل آبا و خانه دیرینم، خانه دیرینم، تن تنم وطن. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم، به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. Onasi bilaman, Hojirgashti o'g'li, viloyati Javzon, Ulusoli Xo'jadukudan bilaman. Bir tan faoliyat qilayotgan nonboyliklardan Habboziy Hojirgash va Pisaron. Adresi ham bozor Ulusoli Xo'jadukudan. Xizmati shu Ulusoli Xo'jaduka taqriban keluvchi yil bo'ladi. Mardimni xizmatiga biz. Bizda bu ota kasb, shukur alhamdulillah, biz taqriban 10 yil bo'ladi bizda. Shu 10 yil, 15 yillik idoma beradi shu kasb bilan bizani. Bozor Xo'jadukuga 3 yildan beri faoliyatingiz bor. Bozor Ulusoli Xo'jaduka 3 yildan beri faoliyatimiz bor balaman. Kobulga shu faoliyat qilganmiz, Samanganga faoliyat qilganmiz va Shibirg'onga ham faoliyat qilganmiz. Shular bilan hozir Ulusoli Xo'jaduka faoliyatimiz bor, Samanganga faoliyatimiz bor. Shukur alhamdulillah, ikki joyda shukur faoliyat bor. Va Atrof Sultonga ham faoliyatimiz bor. Ko'ra biza 12 kishi ishlaymiz. 10 kishi, 12 kishi bor. Alhamdulillah rozi biz. Bozor Ulusoli Xo'jaduka shuncha bo'lsa inshaalloh rozi bizlar. Alhamdulillah, bir tandir bor edi, faoliyatimiz yaxshi edi, ikki tandir qildik. Chunki qavmlar to'y bor, xatm xayrot bo'lsa, har daqa farmoyish beradi nonni. Misol, har daqa non 24 soat non pishib toqadi. Ikki tandirdan har vaqt kelsa non hozir bor. Siz ko'rasiz, katta non pishiramiz, mayda kumoshi, xosa kerak, juda katta non bor, patir, kulcha, to'ylar kulcha kerak bo'ladi, fatir kerak bo'ladi, inshaalloh hammasidan hozir bo'ladi. Payom shuki, ittifoq ittihod bo'lsa, hammamiz inshaalloh faoliyatimiz ko'p bo'lsa, inshaalloh bozor Solih Xo'jalikka taraqqiy bo'lishini xohlayman. Tashakkur. Salomat bo'ling.